Mana ikkinchi qismni olyapman. Baby zombie. Давай, kanalga obuna qo'yib, videoga bitta like bosib qo'yinglar. Ketdi, bo'ldi. Baby zombie kelyapti, bo'ldi. Ketadi, katta. Boyagi qismdan boshlar ekan. Hamma Shuni narsa- o'ldirolmasang endi bir Qo'ldaman-ku. Qo'lla bobomi o'ldirolmasang. Qochib tur, qochib tur. Uxlab yuboraylik, hech kimda yo'q mana u. Kravat. To'rtta bor. Ha, bo'ldi, yasaman, menda bitta bor. Mani narsalarim qayda bo'ldi? Qayda o'lgan bo'lsang shu yerda. Man o'zi yarimta go'shtim qoldi. Mana Mana go'sht. Onamni ko'rgich buyoqqa. Пидарас bolasi. So'kmaymiz, streamda, yo'q, videoda. Narsalarga teginma jo'ra, qoch shu. Yana ikkita qo'y topdi. Mana nimagadir qotyapti Shuni Minecraft. oldi anavi. Creeper, qoch. Sunnat. Voy opangiz. Seni bir Qoch dedimi? Jo'ra? Qancha bir jonlarini to'ldirib mana qildi. Qo'ydan. Короче, tepaga chiqaydi. Mana yarasi kerak. Creeper. Hammang men oldimga chiq. Jamesdan qochib ketishing kerak. Hamma o'lyapti, faqat men o'lmayapman. O'zim yugurib borib o'tirib olaman. Kel, mana zina qo'ydim, ey. Kellaring. Sog' bo'lgan. Qani zina? Mana zina qo'yapman. Oqibatdan suv to'chganda. Qo'shing boshqa yoqda aytasan. Ay, ay. Bokira baliq. Ay. Do'stlar. Ey, yomon qotyapti manda. Ey. Voy! Zombi. Onang. Sal qoldi o'lib ketishimga, ey. Buyoqqa kel, buyoqqa kel, buyoqqa kel. Qoch, qoch, Hozir tayyorman, kel. Bitta urish o'ldira hozir mani. Kel, hozir Qoch, tayyorman. qoch, qoch. Qoch, jonim kam. O'ldirdingmi? Ha. Bitta urib o'ldira hozir. Ye, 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 ye. Ha? Obunachilar. Bittang fakel qo'y hozir. Himoya qil, bittang yarim jonim qolgan. Fakelimni olib qo'ygansan-ku. Ey? Kim uryapti? Am, skelet, skelet. Voy. Voy, Narsalarimga tegma, narsalarimga tegma. Onangni o'ldirib ketaman. Narsalarimga teginma. Ha, tegin ekan. Tushgan lekin baribir yonimda eding chunki. Tez temir pemir hammasini tekshirib olaman. Hoy, sakkizta temir tushib. Olib shuni. O'ltirib bo'lsa ham olaman, bo'lmasam. Ey, yoraman. Jonim to'la, qornim to'q. Liboy. Meni ham jonim to'la, qornim ham to'q. Liboy. Qayerda o'ldim o'zi? Ha, mana ekan. Onangni buyoqqa ketamiz. Do'stlar, Ko'rdingmi? Mana skelet yana o'ldi. Nima chiqib ketaveryapsan? A, chiqqanim yo'q, o'lib Respawn yozsing keraksan. Respawnni bossing kerak. Main menu emas, respawn. Kir. Qayerdan bilaman? Qanisan, ey, narsalarimni tasha. Yo'q, hayrat o'g'lim. Narsalarimni tasha, James senga ham tushdimi? Yo'q, man boshqa joyda. Men narsalarni Sancho. tegmay turib beraman shu. Qayerda? Qayerda o'lding? Ha, bu yoqda ekansan. Bo'ldi, bo'ldi. Men o'zim temirimni olaman. Bo'ldi. Raylarda skelet bor. Temirimni oldim. Yana nimalarim bor edi? Bo'ldi. Keyin daraxtim bor edi. Skeletni o'ldirishinglar, bolalar. Qo'ldaman yana. O'yla, o'yla, o'yla. Bor tikkalagiga voy. Yomon qotyapti telefon. Bo'ldi, чётко. Minus. Vahshiy qotyapti. Uch marta sakraylik. Ha, bo'ldi, yaxshi bo'lar. To'xtanglar, videoni o'chirib tashlab. Do'stlar, mana qotganlik sababli mana ikkinchi marta, uchinchi marta ham kiryapmiz qayta. Yaxshi. Qotmayaptimi endi? Ha, bo'ladi. Mana shunday bo'lish kerak-da o'zi, do'stlar. Kiryapmiz. Lekin sal-pal baribir qotyapti. O'zidan toshganligini yasab olganda. Boltdan qaysiga tushgan bo'lsa ham rozi emasman. Nima uryapti? Qanaqa bolta edi? Bir bolta tosh. Toshlik. Ma, mana skelet kelyapti. Tasha, ay sadaqa. Ma. Ma. Ol, tep ketdi. Ol orqangda, orqangda. Nima bo'ldi tushdi? Uy qursak quraylik. Ana, ana yerda skeletdan urilgan. Yaxshi bola dengiz bo'yida quramiz. Hop, do'stlar, o'z bilan kuytini kuydiramiz. Dengizning bo'yida, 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 maysalar o'shili maloning bo'yida, ajar Qo'shiqchi. Qara, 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 qara. Hammang man oldimga kel, osonlarga bitta narsa ko'rsataman, qaranglar. Mana yerda skeletlar bor Hammang bitta ekan. oldimga aka. To'xta. Ovqat yo'qmi? Yo'qda shu. Pishirish kerakda lekin. Ularga ovqat tashlab ketaveramiz, do'stlar, yemabdi, o'zimiz yeymiz. Biz sening ovqat, zaharlangan ovqatingni yeymiz. Zaharlanmagan ekan. Так, bu kerak emas. Mana bu. Bu yoqqa qilichim qani endi? Shunaqangi bakla jonimga tegdi jurib. Qilichim bor edi hozir. Bu yoqqa Jonima teging, jonim. Bolta qani endi? Ha, Man ikkita yotoq yasab Kirka. Bu yoqqa Men bilan senga ekan, tamom. Короче, ketdik bu yoqlardan. Bir uxlab turish kerak. Vosh. Ha, bu yoqda mana bu yerda uy quramiz. Mana shu tekisroq joyga Ha, qaydasanlar? Shu yerda. O'qib olaman mana yerdan. Bu yerda tekis joy yo'q-ku. Ha, mana man yonimga kel. Qayerda yursan? Bir temir. O'ldiramiz, o'ldiramiz, o'ldiramiz. Yaxshi. Oziq o'tmayapman mana do'stlar. Negerchalar uchun. Do'stlar, men daraxt maydalayapman, yeganchalar. Ey, Man tosh maydalayapman. Молодец. Hammamiz. Men ham hozir yordamga boraman, qayda bo'lsang ham. Do'stim, qayerdasan? Deysan. Qayerga ketib qolding? Ha? Qaysi tentak mana bu yerda qazib tashladi? Man Ha? Pastga qarabmi? Man emas, o'zi. Qani? Sen qanisan? Pastdamisan? Yo'q. Ha, uy yo'q kirib ketganmi? Bu yo'q edi, mana chiqing. Ha, Ey, qanisan? Bu yoqqa chiq. Bollar. Ha, bo'ldi, hozir ko'mir bor ekan, ko'mir oling. Bitta giram. Bolta esa Bitta beringlar. emas, mana bu yerlarda ham bor ekan. Bu yerda kirib chiqdim. O'zidan o'zi go'sht paydo bo'lib qoladi, bo'ldi. Keyin ko'mir ovorish. Shunaqangi ko'p ko'mir bor. Kim menga bolta esa beradi yaxshi. Yo, yasanmaysanmi o'zing tentak? Yo'q, men daraxt maydalayman vaqt. Qornim och. Juda. Bizniki to'qma. To'xta. Bizniki to'qma. Sizniki. Sizniki Go'sht. Sanjar, Ha? saniki to'g'rimi? Hı. Ey, Omonatli. Eshitsizlarmi gapini? Ha, deydi. To'g'rimi? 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 Sanjar, Qayerdasan? to'g'ri. O'rmonlar ichidamisan? Ke, bolta kerakmi ke? Bo'ldi, aka, chiqqan joyga kel. Minecraftda bagi sabab menda boltalar ikkita bo'lib ketdi. Anada kimnidir neki ko'rinadi o'rmonni ichida. Herobrine. Hı? Herobrine. Nima? Bormay o'ldiradi tentak. Shunaqa aldab chaqiradi u narsa. Hazillashma, qo'rqib yurmaydi. Yo'q, men qo'rqaman, bor, men. Ay, mana bolta senga, Jamesmising? Qani eding? Mana man. Qanisan? Ha, Bokir baliq. Qara, qara, qara. Basharangga qarab yeyib o'tirish kayfda. Nechta go'sht? Shohjahon, mana nima o'zgarish sezding? Ha. Ha. Sevilyapti. Sovut. Mana suvni olib qo'ymanglar. Bunda cho'miladi. Sasib ketganda. Man tosh maydalab kelaman. Like, obuna bosib qo'yinglar do'stlar, tez-tez bo'linglar faqat. Bizlar tezroq bu kanalda ham 10 ta o'qishimiz kerak. Hozirda 6 ta obunachi bor-ku bu kanalda. Kimga? Bilmayman. Man, o'zing. Man bo'lmaganman lekin. Bu-da Man ham bo'lganman. tezroq obunachi to'plashim kerak bu kanalda ham. Do'stlar, 3 ana qismda qachon? 3 qism do'stlar yana 15 ta likedan keyin bo'ladi. Labirint xudo xohlasa yakshanba kuni chiqadi do'stlar. 24 bilan yakshanba kuni. Mabodo kichkina qurib Da. bersanmi? Ha? Hı? Nima deysan? Shohjahon. Ey, bo'la. Hech qavatdan quramiz rostdan. Man bir o'zim выживание da qanaqa uy qurganman, bilasanmi o'zi? Mana uni olib tasha. Ha, Karol O'zi easy deb qo'ydi. Karol Gamer kanaliga kirib ko'r. Qanaqa uy qurganman, do'stlar, выживание da. To'rtta qismdan iborat. Lan, James nima qilyapti suvda? Man tosh olib keldim, ey. Qani James aka? Go'shim yo'q. Pishirib olasan. Keka ber. Ma. Ma. Tasha. Sancha shuni qo'shing. Oldingmi? To'xtab tur, tushmadi hozir. Olish kerakda o'lik. Mana yoqqa olib tashlamanglar, ey, sancha cho'miladi bu yoqda. Qoch. Ne o'tirib A, ol. unaqa qilib tashlamanglar, bolalar, tosh qo'yib tashlamanglar. A, tekin o'zi uxlayapman, Sancha. A, mana yoqqa ichga. Ay, baqirishma. Oyna bo'ladi yo'q. O'rtasi. Ha, benim Mana cho'ponimiz. bunsilari yonboshlari ana bo'ladi-da. Bu ichkarisi ana bo'ladi. Ana o'la. Toshdan qilib tashlama, yog'och bo'ladi ichi. Ichi yog'och bo'ladi, ha, rostdan. Ey, yerni tagini qazinglar лопатка bilan. Ini kirka bilan qoldi. Bunaqa botlar ham bor oramizda mana. Voy. Bila, pashvolay o'zim qilaman. Kimmi? Sur. Uyingga keyin anaviga tushamiz, anaviga o'g'irlikka tushamiz. Nega qanday o'chirsa bo'ladi? O'chirib. O'chirib bo'lmaydi. O'zim o'zim. Ish, do'stlar. Bular nima qilyapti ekan? Mana yoqda tosh yopib yotgan paytim urushyapti. Salom. Yo'q, g'orda yashaysanmikan? Hamma yana shu. Birga yashaymiz. Chiman, daraxt deyapman. Короче, o'zim qilyapman. Mana yoqqa tashlayapman tosh, tez ol. Yo'qolib qoladi. Ov qilaydi. Hamma narsa menga tushgan. Ana Sanjar o'lib qolsa bir ish qilmaydi. Bolta berib turinglar, ovqat berib turing, pichoq berib turinglar. O'zim uy quribman go'yo. Kel, birga yasha bizlar bilan. Yo'q. O'ldiraymi? O'ldirib ketaymi? Tegmay yondi. Ya mana yerda ikkita qo'y paydo bo'lib qoldi o'zim. Kima? Kima? Qayoqqa? Qaysinga qilding? Uyim qurib yotibman. Anaqa kim tosh qo'yib tashlar? Men uchta. Takam tosh qazib kerak, qichqirim bo'lyapti. Tezroq ustini yop. Chetlarini. G'orda uxlaymizmi? Ha, yotoq bor. Bo'ldi, menda ham yotoq bor. Ikkita. Jum bor menda. Nechta bor jum? Ikkita bor, uchta bor shunday. Tosh qazamiz uy uchun, do'stlar. Kanalga obuna qo'yinglar. To'xtanglar-da, video cho'zilib ketyapti. Yakunlayveraylik shu yerda. Tosh tovlay. Tak. Hammaga salom o'g'irlashadi. Barchaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Karol Minecraft bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, keyingi videorolik chiqishi uchun kanalga obuna qo'yib, bitta obunachi kerak va 15 ta like. Xayr, sog' salomat bo'linglar.